Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, oldimizda shunday bir ulug' kunlar kelyapti. Bu kunlarda qilinadigan amallarni eslatib ketmoqchimiz. O'sha amallarning biri takbir tashriq masalasi. Ya'ni takbir aytishlikni hukmi va o'shani kunlari va tariqasini aytib o'tamiz. Albatta, bu takbir tashriq masalasida ozgina ixtilof bor, lekin fatvo berilgan so'zni aytib o'tamiz, sahih qavlni aytib o'tamiz. Imom Sohibayn, ya'ni Abu Yusuf va Imom Muhammadning so'zlariga fatvo berilgan 5 kun takbir aytiladi. Birinchisi 9-Zulhijjadan boshlanadi va 13-Zulhijja asr namozida tugatiladi. Demak, 9, 10, 11, 12, 13-Zulhijja kuni asr deganda 23 ta namozga takbir aytiladi. Shunday qilib 13-Zulhijja kuni asr namozida takbir aytiladi va shom namozida takbir aytilmaydi. Demak, jami 23 ta namozga takbir aytiladi. Va takbirni kimlar aytadi? Har bir balog'atga yetgan farz namozini o'qigan odam imom bilan o'qisin, xoh o'zi yolg'iz o'qisin, har bir insonga aytishlik vojib bo'lib hisoblanadi. Agarcha imomning orqasida turgan vaqtda agar imom esidan chiqarib qo'yadigan bo'lsa, o'shanda ham orqasidan turib eslatib qo'yishlikni olimlarimiz to'g'ri ko'radi. Sababi namozdan chiqdi. Ba'zi bir masalalarda namozning ichida imom esidan chiqarsa eslatmaysiz, lekin takbir tashriqni eslatib qo'yasiz. Chunki siz namozdan chiqdingiz. Endi o'zingiz takbirni jahron aytib va boshqalarga ham eslatib qo'yishlikni olimlarimiz to'g'ri ko'radi. Va azizlar, yana bir aytadigan masala, takbir tashriq bir marotaba aytishligi vojib. Ba'zi odamlar undan ko'p aytadi. Albatta, takbirni, zikrni ko'p aytishlikda ziyon yo'q. Lekin shariatimiz ko'rsatib ketgan tariqada qiladigan bo'lsak, bu go'zal, yanada maqsadga muvofiq bo'ladi. Takbirni aytilishi quyidagicha: Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh, Allohu akbar, Allohu akbar va lillahil hamd. O'sha takbirni har bir farz namozdan keyin aytamiz. Alloh subhanahu va taolo barchamizni shu ulug' kunlarga yetkazib va o'ziga yaqin bo'ladigan insonlardan qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.